Men aziz yurttaşlar, Koreya'da zavodlardan birida yong'in chiqdi. Ancha vaqt bo'lgan, yong'in boshlanganiga, lekin hali to'xtata olgani yo'q. Mana o't o'chirish mashinalari ham yetib keldi. Bu yerda Jumanazar akamiz yo'l ko'rsatib turibdi pajarniklarga. Deyarli yong'in juda ham ko'p joylarga o'tib oldi. Qara shuni qara bular. Yo'l ustida to'xtab qarayapti. Barcha yurtdoshlarimizga ehtiyot bo'lishlarini so'rab qolamiz. Qayerda ishlashidan qat'iy nazar.